Soliq huquq buzarliklari sodir bo'lganda Soliq hamkor orqali tez va oson murojaat qiling. Buning uchun Soliq mobil ilovasidan Soliq hamkor bo'limini tanlang. Berilgan qatorga telefon raqamingizni kiritib ro'yxatdan o'ting. Navbatdagi oynaga esa telefon raqamingizga yuborilgan kodni kiritib tasdiqlash tugmasini bosing. Galdagi oynada Soliqqa oid huquq buzarliklar turi, huquq buzarlik sodir etgan shoxobcha nomi, manzili, xaritadagi joylashgan joyi va boshqa qatorlar to'ldiriladi. Agar huquq buzarlik sodir etgan obyektning rasmi bo'lsa, fayl biriktirish menyusi orqali uni ham murojaatingizga qo'shishingiz mumkin. Barcha qatorlar to'g'ri to'ldirilganligiga ishonch hosil qilgach, xabarni jo'natish menyusi orqali murojaat qoldirishingiz mumkin. Unutmang, har bir murojaat tezkorlik bilan o'rganilib, natijasi bo'yicha ma'lumot beriladi. Soliq hamkor tizimiga kelgan murojaatlar asosida tekshiruv tayinlash to'g'risidagi buyruq QR kod bilan tasdiqlanadi. Tadbirkor QR kodni skaner qilish orqali buyruqni haqiqiyligini tekshirishi mumkin. Agar buyruqda QR kod mavjud bo'lmasa yoki u soxta bo'lsa, Davlat soliq qo'mitasining 71 kod bilan 244-97-59 raqamli telefoniga murojaat qiling. Davlat soliq xizmati insofli soliq to'lovchilarning ishonchli hamkori.